Чыкасың. Лакна бер. Куругандан кийин мен ки лакна бере аламан ки? Ташым. Thank you.
Gracias.
Azizlar, mana qozon o'choqlarimiz tayyor bo'ldi. Mana yoqilish jarayonlarini ko'ring. Tutunni qanday tortayotganini mana o'choqda ichi to'la o'tin yonyapti. Yangi o'choq mana tutunni tashqaridan tortib ketyapti. Demak, bu samarali o'choq bo'ldi. Mana ikkita bittasi 60 kilolik, bittasi 20 kilolik qozonimiz. Tashqarilari padrashibki, zakaz bo'lsa O'zbekiston bo'ylab xizmatingizdamiz. Yonishlariga gap yo'q. Omon bo'ling. Tugadi. Ko'ring-chi. Qani? O't tortib yonyapti uni.